Dostlar 3 gün bonus yok. Maşina narxidan arzon qilib beryapti akamiz. Onudan keyin bonuslarni ham qo'shamiz. Onudan keyin nima qoldi? 3 kun qoldi azir tashdida. Ya'ni 3 kun qoldimi? 10-chi chislagacha mana fevralgacha. 7-chi fevraldan ketdi. Mana 7-chi fevraldan ketdi. 10-chi fevralgacha azir tashdan barcha mashinamiz, avtomashinalarimiz hammasi bonusga. Narxlardan tushirib bergan mana akajon. Narxi boshqa shikaladilar. Bari bir Amalbek avtosalonida o'z yuragidan ayting akajon. Qanday? Yuragidan aytyapman-ku. Yaxshi, zo'r. Arzonmi aka? Aziz do'stlar, musafirlar kelaversinmi? Kelaversin, bemalol. Tavsiya berasiz aka. Nima oldingiz hozir? Nima mashina oldingiz? Mana bunisi. Ha, qani ko'rsatingchi, realni bo'lsin hammasi. Valyutni da oldingizmi? Lekin sizlar boshqa joyda ko'rib kelasizlar. Keldik. Ha, qanday bo'ldi aka? U narxi bermaydilar. Bunda narxda menga chiqarishdan bergan edi, oradan ko'rdim. Mashinamiz polniy full tomofonigacha bor 24-24 4100 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 5 300 000 dan. Cobalt 5 300 000 dan. 4100 dollar bosh to'lovi, o'sha 4100 dollar ichida nomeringizga taqib beramiz. Oylik to'lovingiz 5 100 000 so'mdan. 5300 dan. 5 yilga. 5 yilga akajonim. Aziz toshlar, qaranglar, Gentra Dartmon Blue hamma narsasi bor. 3800 dollar bosh to'lovlaring, oylik to'lovlaring 6 300 000 dan. Aziz do'stlar, bular ham sizlar uchun. Hech kim do'stlar bunaqa grafiki bilan hali hech kim chiqargan yo'q. Mana men specialni sizlar uchun qilib beryapman. So'radim, mana bo'ldi, gap yo'q. Kamolda sizni podpischilaringizga ko'rsatib beraman. Sizlarga, obunachilaringizga qilib beryapman bu mashinalarni. Metallari bilan do'stlar. Metan, petan, hamma narsasi bor mana. Aziz do'stlar, 3 kun bonus qilganman sizlarga. 4100 dollar bilan mexanika Gentra bermaydi. Hozir o'sha insonga ham aytdim-ku, aka siz aylanib qayerga keldi desam, Amalbek avtosalondan keldim dedi. Men aka bilasizmi, men har doim sizga aytib o'tib ketaman, fakti bilan ko'rsataman aka jonim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoliddin Uz kanalini muntazam kuzatib borayotgan akukalar va opa-singillar. Do'stlar, mana bugun biz Toshkentdamiz. Amalbek avtosalonida o'tgan safar video qilgandik, ko'pchilik kamchiliklarni to'ldirib ketgandi kommentariyda, ya'ni grafiklari bilan aytib o'ting, to'liq qilib degan. Shu sababdan obunachilarimiz uchun abdusha video qilib chiqarib beramiz. Barchasini narxi bilan, grafik oylik to'lovi bilan ko'rsatib beramiz. Manzilga keladigan bo'lsa, ya'ni lokatsiya mashina bozordan kelishda, mostdan o'tganingizda shundoqqina o'ng qo'lda joylashgan Amalbek avtokredit avto saloniga bemol kelishimiz mumkin. Bu yerda mana tashqaridan uje mashinalarni ko'rishimiz mumkin. Gentra, Cobalt bu yog'i, Damaslar mana bu yoqda har xildan ranglari bilan taxlab qo'yishgan. Hozir to'liq qilib mana Akmal akamiz kelib qo'ydi-ku. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Tanajoningiz sog'mi? Sizlar yaxshimi? Allohga shukr. Rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, musofirlar. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Tanajonlaringiz sog'mi? Ishlar bo'lyaptimi? Musofirlar sog'liklarda. Mana avvalambor hammalaringga assalomu alaykum, do'stlarim, musofirlar. Omadlaringni bersa, qayerda bo'lsalaring Alloh o'z panohida asrasin hammalaringni. Sizlar bilan azgincha abzor qilamiz. Mashinalarda tan narxini sal tushirib, sizlarga chiroyli qilib, cho'nchak bob qilib, zo'r qilib chiqardik. Hozir bir boshidan o'tgan safar grafikini aytinglar deb ko'pchilik kommentariyda yozishgandi. Mana men akamga aytdim. Aka dedim, grafik bilan chiqarmasak dedim. Odamlar gapiryapti deganga mana pajalista dedi. Har birini bosh to'lovi, oylik to'lovi bilan chiqarib berdi. Hozir sizlarga to'liq tushuntirib o'tamiz. Aziz do'stlar, musofirlar, sizlarda unigacha shunaqa press qildim, hozir ko'rasizlar, narxi navoni sal tushirib, chiroyli qildim. 10 fevralgacha sizlarga mana shu narxga beriladi mashina. Kelinglar, shoshilinglar, ko'ringlar. Ketdik. Akajonim, Damazdan boshlaymiz. Damaz oila boqar degan nom olgan akajonim. Aziz do'stlar, musofirlar, Damazimizni sizlar uchun bosh to'lovi 2800 dollar. Oq Damazmi, ko'k Damazmi, farqi yo'q. Rangiga farqi yo'q. Menda quyuq suv achchu deydi-ku, farqi yo'q. 2800 dollar evaziga nomeringizgacha taqib beraman. Polniy rasxot ichida oylik to'lovi 3 369 000 dan. 2800 dollar evaziga bosh to'lovi. Damazimiz xohlagan rangingiz 2800 evaziga bosh to'lovi. Masalan, shu 2800 dollar ichida barcha rasxotni nomeringizgacha taqib beraman. Oylik to'lovi 3 369 000 dan. Aziz do'stlar, sizlar uchun bu 5 yilga akajonim. 5 yilga, 5 yilga aytilgan. Aziz do'stlar, sizlar uchun, aziz do'stlar, Damazlar xohlagan rangingizni qilib beramiz. Hozir qolgani ichkarida aytib o'tib ketamiz. Tashqaridagi mashinalar ichkarida ham bor. Damazlar faqat tashqarida ekan, mana ko'rishimiz mumkin. Qarang. İçkaride akajonim tushuntirib o'tamiz. Cobaltimiz
polni full, hamma narsasi bor. 2024-yil. Cobalt avtomashinamiz polni full, tomafonigacha bor, 24-24. 4100 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 5300 000 dan. Cobalt. 5300 000 400 dollar bosh to'lovi, o'sha 4100 dollar ichida nomeragacha taqib beramiz. Oylik to'lovingiz 5100 000 so'mdan. 5300 dan. 5 yilga. 5 yilga akajonim. Juda yaxshi. Endi jentralarimiz, katta jentralarda ham tan narxini olib o'tib ketamiz. Trekkerlar bor ekan bu yoqda. Jentralar taqib turishgan do'stlar. Jentramiz, aziz toshlar, qaranglar, Gentra Dartmon Blue hamma narsasi bor. Jentramizda hamma narsasi bor. Bitta luki yo'q. Luki yo'q ekan. Bitta luki yo'q, aytib o'tkazyapman-ku. Dartmon Blue Gentramiz. Avtomat ekan, bitta luki yo'q. Bitta luki yo'q. 3800 dollar bilan chiqyapti. 3800 dollar evaziga nomeringizgacha taqib beraman. Barcha rasxod ichida aziz toshlar 3800 dollar berasiz. Oylik to'lovi 6 million 43 mingdan. Aziz toshlar, mana grafikini ham ko'rishlaring mumkin. 3800 dollar bosh to'lovlaring, oylik to'lovlaring 6 million 43 mingdan. Aziz toshlar, bular ham sizlar uchun. Hech kim do'stlar bunaqa grafiki bilan hali hech kim chiqargan yo'q. Mana men spesialni sizlar uchun qilib beryapman. So'radim, mana bo'ldi gap yo'q. Kamolda sizni podpiskalaringizga ko'rsatib beraman. Sizlarning obunachilaringizga qilib beryapman, aziz toshlar. Qaddush rahmat aka. Xullas, aytdik-a narxini. Aytdik. Bor, hammasi bor, mexanika gazlik deysizmi, mexanika qora deysizmi, xohlagan rangingiz, hamma narsasi bor menda, bilasiz-ku. Kamoldan aka, men bu Gentramiz qora deysizmi, oq deysizmi, 5830 dollar bilan chiqyapti. Buni ham oylik to'lovi 6 million 43 mingdan. Polni full hamma narsasi bor bularda. Polni full varianti Gentramizda. Bosh to'lovingiz 5830 dollar, oylik to'lovingiz 6 million 43 mingdan. Aziz do'stlar, sizlar uchun aytib o'tib ketyapman. Men har doim endi qisqa vaqtda qilib aytardim. Kamoldan aka aytdi. Akmal bularga grafik so'rayapti. Men grafiklari bilan sizlarga chiqarib, to'liq ma'lumotni beryapman aziz do'stlar. Bular ham sizlar uchun 3 kun unigacha bonus deganlar kelsin. Mana shu mashinaning tan narxlarini hammasini tushirib tashlaganmiz. To'g'risida ular ya'ni 3 kun qoldimi? 3 kun qoldi. 10-chi chislagacha mana bu fevralgacha. 7-chi fevraldan ketdi. Mana 7-chi fevraldan ketdi. 10-chi fevralgacha aziz do'stlar, barcha mashinamiz, avtomashinalarimiz hammasi bonusga. Narxlardan tushirib berganman aka, jon narxi vobshe shikolad bilardi aka. Bunaqa narxga berilmaydi. Aziz do'stlarim, O'zbekiston bo'ylab aylanib kelinglar. Qo'llaringa mana shu grafikni olib kelinglar. O'sha olib kelgan grafiklaringdan 100 dollar kamiga beraman sizlarga. Bu ham sizlar uchun aziz do'stlar, musofirlar, bemalol kelaveringizlar. Men sizlarga qilib beraman dedimmi, qilib beraman. Mexanikani ham aytib o'raylik. Mexanikani. Mexanikani chiqaringlar. Gentra mexanikani. Ichida yo'qmi? Mana o'masmi? Gentra. Mexanika Gentramiz, aziz do'stlar qaranglar. 4100 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 5 million 150 mingdan. Mexanika Gentramiz hamma narsasi bor, full varianti. 4100 dollar evaziga nomeringizgacha taqib beryapmiz. Oylik to'lovi 5 million 150 mingdan. Mexanika Gentramiz polni full varianti, hamma narsasi bor. Gentrani beryapmiz. To metanigacha bor aka bu mashinalar. Metanlari bilan do'stlar. Metan, petan hamma narsasi bor mana. Aziz toshlar, 3 kun bonus qilganman sizlarga. 4100 dollar bilan mexanika Gentra bermaydi. Yo'q bunaqa narxga. Lekin sizlar uchun aziz toshlar, musofirlar kelaveringlar, sizlarga qilib beraman. To'g'risida bemalol kelaveringlar. Bu ham sizlar uchun aziz toshlar, chunki mashinalarni narxini tushirib, shularga bo'lsin, azgincha bo'lsa ham hissamiz qo'shilsin degan maqsadda qilib beryapmiz. Aziz toshlar, menda bitta fakt realni aytaman sizlarga, mana aziz toshlar, musofirlar menga borib xohlagan salonlaringda aylaninglar. Mana shunaqa grafikini olib kelinglar. Mana shu grafik qo'llaringizda kelinglar. 100 dollar arzon yana. Yana arzon. Yana arzon. 100 dollar mana shu grafik. Borib kelganingizga arziydi. Bir hozir qiziqish uchun bir aylanib chiqdi. Bitta narsa, men sizga realni fakti bilan hozir o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rdingiz. O'zingiz yana chiqaradilar, sizlar ham ko'rasizlar aziz do'stlar. Men har doim sizlarga aytib o'tib ketaman, men fakti bilan ko'rsataman sizlarga. Nima uchun? Realni ko'rish kerak. Hozirga mana kelgan klient, trekker olgan klient nima dedi akajon? Ikkomiz o'tiruvdik. Realni bunaqa narsani hech kim chiqarib bermapti. Eng arzoni mana shu. Realni ko'rsatamiz videolarda. Aylanib keldik, aylanib. Men aytganman-ku aziz do'stlar, menga kelinglar, menga kelinglar emas. Sizlar aylaninglar. Oxirida men avtosalonimga kelinglar. Hozir o'sha insonga ham aytdim-ku, aka siz aylanib qayerga keldi desam, Amalbek avtosalonga keldim dedi. Men aka bilasizku, men har doim sizga aytib o'tib ketaman, fakti bilan ko'rsataman akajonim. Nima uchun? Fakti bilan ko'rsatganim, aziz do'stlar, yolg'on gapni yomon ko'raman-da men aka. Yolg'on gap kerak emas, rizqni beradigan Alloh ham. Aziz do'stlar, negativlar, hammalaringga masalan negativlarga ham aytaman, Alloh sizlarga insof bersin. Endi har xil gapiradilar, nima deysiz? Mayli, shularga ham Alloh insof, o'shalarga ham insof so'rayman akajonim. Aka, meni ham to'g'risida
Hamma har xil yozadi. Lekin o'qiyman. Kommentarlar shu kommentarlaringiz asosida men video qilyapman. Shunday akajonim, shunday. Aziz toshlar, bemalol kelaveringizlar. Mana sizlarga aytib o'tib ketdim. Sizlarga hamma narsani tushuntirdim. Menda xohlagan mashinangiz bor, xohlagan variant. Bunday ko'rsatdim. Mexanika dislarmi, avtomat dislarmi, xohlagan avtomashinangiz bor, Malibu dislarmi, Cobalt dislarmi, Tracker dislarmi, Gentra dislarmi, Labo dislarmi, Damas dislarmi, xohlagan avtomashinalaring bor. Men qisqa va londa qilib aytaman sizlarga, nima uchun qisqa va londa? Sizlar O'zbekiston bo'ylab aylanib kelinglar, menga mana shu grafikani olib kelinglar. O'sha grafikani olib kelgan do'rlaringda ham o'sha grafikdan ham 100 dollar sizlarga skidka qilib beraman. Nima uchun? Aylanib ko'ringlar aziz yurtdoshlar, nimaga? Aka, bo'ya Labo'ni aytmayapmiz, mana grafikni chiqarib kelish. Aziz yurtdoshlar, Labo'miz 2700 dollar bilan chiqyapti, xohlagan rangingiz. Xohlagan rangingiz Labo 2700 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 3 million 200 mingdan. Aziz yurtdoshlar, u ham sizlar uchun mana 2700 dollar bilan bizda mana grafikimiz. U grafikimiz yoshirmaymiz biz. Bemalol ko'ringlar, kelinglar, grafikni uylaringizga olib boringlar. Maslahat ko'rib, choy ichib, masalan aka, kofeni ichib, maslahat qilib, keyin kelinglar meni avtosalonga. Qaysi biri ma'qul ekan, kim telefon qilasiz? Aziz yurtdoshlar, bemalol har bitta kelgan inson mendan grafik olib ketadi aka, jonim. Men grafikni beraman. Menda chunki bunda bir narsa yo'q, bir yoshiratgan narsam yo'q. Menda bunda foydasi ham yo'q meni. To'g'risida aka, jon. Bu mana shu nima chiqarsam shuni to'laysizlar bankka. Bemalol solishtirib ko'ringlar hamma narsasini. Boshqa joylar bilan meni grafikimda solishtirib ko'ringlar, keyin aziz yurtdoshlar bemalol kelaveringlar. Aziz yurtdoshlar, like'ni bosinglar, jonni chiqarib. Mana bu yerda sotildi deb qo'yibdi bu. Bular hozir hujjat bo'layapti hammasi aka. Bular hujjat bo'layapti aka jonim. Yetkazib bera olasizmi bizga obunachilarga? Inshaalloh aka jon, bemalol aka jon kelaversin. Bilasizki 24/7 xizmatdamiz xudo xolasa. Aziz yurtdoshlar, musofirlar bemalol kelaveringizlar, sizlarni kutib qolamiz. Bizada xudo xolasa 7-sigacha deganman. 7-sidan keyin shunaqa bomba qilib chiqaraman xudo xolasa. Sizlarga shunaqa prislarim bor, shunaqa bonuslarim bor. Ko'rasizlar inshaalloh. Bilasizlarki men sizlarga har xil narsa bermayman. Manda mana salonimdan ketib olgan narsalar hammasi bilasiz. Normalni narsa beramanki, ertaga qo'liga ham toq yursa, xursand bo'lib yursa. O'sha bonuslar hali ham avval xudo undan keyin yo'q, hozir mashinani tanidan tushirib berganman aka. Tanidan tushirib. Hozir mashinani tanib vobshe arzon qilib berganman aka. Aziz yurtdoshlar, musofirlar uchun arzonroq qilib beraman mashinani. Undan keyin xudo xolasa shunaqa bomba qilib beraman ularga. Inshaalloh o'zlari biladi. Men har xil narsa bermayman aka. Biladilar ko'zlari, faqat tilla beraman yoki kattaroq narsa beraman. Xullas, aziz yurtdoshlarim uchun. Mana do'stlar, 3 kun bonus yo'q. Mashinani narxidan arzon qilib beryapti akamiz. 10dan keyin bonuslarni ham qo'shamiz. 10dan keyin nima qoldi? 3 kun qoldi aziz yurtdoshlar. 3 kundan keyin xudo xolasa sizlarga shunaqa prislar qilib beraman. Maza qilinglar. Undan keyin 10da xudo xolasa keladilar, hamma joydan bitta qilib bomba qilib chiqarib yuboramiz xudo xolasa. Hamma bo'lsa shularga bo'lsin. Ozgincha qisqa, men hozir qisqa va londa qilib tushuntirib berganim aziz yurtdoshlar, musofirlar, mana grafiklar, bemalol pastdagi nomerlar bor. 24/7 bemalol aloqaga chiqib, ulardan nima masalan so'rash kerak bo'lsa, barcha ma'lumotni ular beradi. Instagram bor, YouTube bor, Telegram bor, WhatsApp bor. Musofirlar, bemalol WhatsAppimiz ham bor, pastdagi nomerlarni qo'yib qo'yganmiz. Bemalol 12 ta viloyat bemalol telefon qilib chiqib, bemalol muloqot qilishi mumkin. Biz javob beramiz. Ular nima uchun call center qilib qo'yamiz? To'g'risida aka, sizlarga xizmat ko'rsatish uchun qo'yib qo'yganmiz. 12 ta viloyatdan bemalol kelib, bir kunda olib kelsa bo'ladi. Bemalol xohlasalar, agar Toshkent shahar va Toshkent viloyati bo'lsa, agar ularga valyutni ham qilib beramiz. Valyutni 14% qilib beramiz. U ham shu yerdan bitadi. 12 ta viloyatda barcha ishi Amalbek avtosalonining ichidan bitadi. Nomeri ham, texpasporti ham, banki ham, hamma narsa shu yerdan bitadi. Kofe ichib o'tiradilar, ishlari bitib ketadilar. Aziz yurtdoshlar, har doimgidek bilasizlar, like'ni bosinglar, jonini chiqarib va duoda bo'linglar. Bosib qo'yinglar, prosta video tarqaladi kengroq, ko'pchilikka foydali bo'lardi. Shunday aziz yurtdoshlar. Isboti bilan do'stlar. To'g'risida. Mendan ochiq so'rashadi, qaysi men reklama qilaman, endi mashina bozorida yuraman, kim arzon deydi. To'g'risi sizni tavsiya berdim. Shunday aka. Ochig'i. Shunday aka. So'rashdi, keyin yana ham ishonmasang dedim. Aylanib ko'rdi, keyin o'shanga borib borasan dedi. Kishilar olib ketdi-ku mashina aka, to'g'risida. Men ko'rsatib beryapman do'stlar, xulosa o'zlaringizdan yana bir bor aylanib ko'rib, grafik boy Akmal akamiz aytganda grafik ko'ringizlarda solishtirib, keyin olingizlar. Azizlar, musafirlar, sizlar kelaveringlar. Sizlarga mana shu xizmatlarimiz 24/7, mana mashinalarimizni ham narxini tushirib tashadik. Bemalol kelaveringizlar. Bizada o'zini o'rish emas, Allohdan so'raymiz, tamom aka jonim. Omadlaringni bersin, sizlarni ham kutib qolamiz. Sizlar ham uzoq yurtdasizlar, Alloh o'z panohida asrasin. O'zbekistonga kelish nasib ro'z aylasin. Ota-onalaring bor, bola chaqalaring bor. Hammasi duoda, biz ham duodamiz sizlarga.
nima desam, zo'r tilaklarim sizlarda, chunki sizlar savollarda mehnat qilasizlar. U savollarda mehnat qilishdi. Masalan, 2 soat yo'lingda ko'chada, 2 soat mashin bozorda aylanib muzlab qolasizlar. O'zimiz hamda oyoqlarimizdan ham o'tib ketadi. Ha, bular bir xil bor strekada ishlaydi akajon. Bir xil bor beton quyadi akajon. Bir xil g'ishtda. Aka, men o'zim 11 yil musofirda yurganman o'zim. 11 yil strekada ishlaganman. Musofir bo'lmasang, musulmonchilikni bilmaysan. Akajon, o'sha uchun borku, hammaga omadini bersin. Hammani aytamanki, har doim aytib o'tib ketganman. Hamma har bir shu aziz toshlarimiz musafirlar uyida kamida ikkitadan shu mashinalardan yo malibilar bo'lish nasib roza aylasin. Hammaga nasib qilsin deb. Alloh o'z panohida asrasin. Amalbek avtosaloni har doimgidek 24/7 xizmatlaringa bemalol kelinglar, choy ichib o'tirasizlar. 12 ta viloyatda ish yerdan bitadi. Nomergacha ko'ngillaring to'g'ri bo'lsin. Jonini chiqaringlar, kutib qolaman. 3 kun bonus, 3 kundan keyin 10dan keyin bomba xabarlar bilan yana aytib o'tib ketamiz akajonim. Bonus tanidan sindirdik do'stlar, mana narx bonuslar yo'q 3 kun ichida. Faqat naqdga, boyagi avtokreditga o'zin narxidan arzon qilib berilyapti. Shoshlamiz do'stlar, pastdagi nomerga aloqaga chiqamiz. Kamoldin uzdan deb kelish esdan chiqmasin. Akamizdan bilsin, shu bizni nomimizdan kelyapsizlar, realni. Shunday. En kamida $200 arzon olib ketasizlar bizning nomimizdan kelsalar. Agar mana shu grafik kitob kelsalaring, menga aytganmanki 12 ta viloyatdan mana shu grafik kelsa meni qo'limga arzon qilib beraman. Aziz do'stlar, aka fakti bilan ko'rsalar bo'ldi menga. Jonini chiqaringlar. Xayr do'stlar, kutib qolamasizlarda. Sog'likda ko'rishguncha do'stlar, sog' omon bo'lingizlar, musofirlar Alloh panohidasizlar hammangiz. Sog' bo'linglar. Men har doim aytaman. Qanday bo'ldi mana masalan akajon? Assalomu alaykum. Boshqa salonlarga bordik. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Realni bo'lyapti sizlarga. Realni mana fakt hozir mana realni. Akajonim, mana hozir kirib keldingiz meni salonimga. Mana hozir uje mana grafiklaringizni chiqarib berdi bolalarim. Sizga qanday bo'ldi mana boshqa salonlarni ko'rdingizmi aka? Boshqa salonlar. Katta gapirganlarni ko'rdingizmi akajonim? Endi ko'rib kelyapmiz. Qanday narxi ravo baribir Amalbek avtosaloniga o'zi yurakdan ayting akajonim, qanday? Yurakdan aytyapman. Yaxshi, zo'r. Arzonmi aka? Aziz do'stlar va musafirlar kelaversinmi? Kelaversin, bemalol. Tavsiya berasiz aka. Nima oldingiz hozir? Nima mashina oldingiz? Mana bunisi grafik. Qani ko'rsatingchi, realni bo'lsin hammasi. Valyutani oldingizmi? Erta qo'rqmaysizmi valyutadan? Oshib ketishidan? Endi avvalambor do'stlar mana. Shunday. Lekin bitta narsasi bor. Aziz do'stlar, musafirlar, men har doim sizlarga aytib o'tib ketaman, fakti bilan ko'rsataman. Mana odamlar chaqiradilarda, akamlar mana ko'radilar, akajon, realni yuragidan boshqa joylar sizni chaqiradi, lekin eng mini kelasizlar, amalda avtosalon o'sha pulga sizlarga qilib beradi. To'g'rimi yo'qmi? Fakti bilan. Lekin sizlar boshqa joyda ko'rib kelasizlar. Keldik. Qanday bo'ldi aka? U narxni bermaydilar. Bunaqa narxda menga chiqazib bergan edi, onalardan ko'rdim. Aka, jonim, yaxshi bo'lsin. Mingdan ming roziman. Men chunki aziz do'stlar, musofirlar yurakdan aytaman. Mana akalarimiz keladi, masalan ko'radi. Yolg'ondan yo bir nima desa emas. O'zlari hozir kirdi, men turdim o'rnimdan. Akamga aytdim, bitta paket ko'rsataylik dedim. Hali bilmayman akamda 2 ming olgan, nima qilgan, bilmayman. Suv ichib o'tiruvdik, mana keldi. Bitiribmiz, akam bilan gumlashib o'tiruvdikki, hozir endi yangi biron yangilik chiqaramiz deb turdikki, akam kirib keldilar, mana hozir Barselona qiladilar. Kreker yangi Besprabek, yana uni olib ketayotgan do'rini ham ko'rsataman sizlarga aziz do'stlar. Hozir mana hujjat ishlari ketadi inshaalloh. Akajonim, yaxshi kunlaringizga mining. Mingdan ming roziman akajonim. Shu bergan pulimga narxini ham bilmayman, nechib olganingizni-yu, lekin mingdan ming roziman akajonim. Aziz do'stlar, musofirlar, bizni har doim aytib o'tib ketamiz, mana shular fakti bilan ko'rsatamiz. Nima uchun? Bular boshqa joylarda ko'radilar, reklamani chiqaradilar, gapni gapiradilarda, lekin oxiriga kelganda Amalbek avtosaloni qilib berasizlar. Cholaring sog'lasin. Aziz do'stlar, kelaveringlar, hozir yana avzor aytib ketamiz, mashinalarni narxi bilan sizlarni tanishtirib. Bilasizlarku, har doimgidek men aytib o'tib ketaman, aziz do'stlar va musofirlar, ozgincha bo'lsa ham qilsam, men pulga qiziqmayman. Pulni berayotgan, rostini berayotgan Alloh, to'g'risida akajonim.